Махалла ёшлари ўртасида ўтказилган чарим топ 2020 футбол мусобақаси ўз якунига етди. Финал босқичи пойтахтимиздаги миллий стадионида бўлиб ўтди. Чарим топ 2020 футбол мусобақаларининг ҳозирда финал босқичи бўлиб ўтяпти. Унда Андижон ҳамда Жиззах вилоятларининг махалла март ўғлонлари биринчи ўрин учун беллашишяпти. Чарим топ 2020 мусобақаси ёш авлод ўртасида соғлом турмуш тарзи ва миллионлар ўйини бўлган футболни кенг оммалаштиришга хизмат қилади. Чунки мамлакатда футболни ривожлантиришни янги босқичга олиб чиқишга қаратилган президент фармонида ҳам болалар ва ўсмирлар ўртасида ушбу спорт туриги қизиқувчилар сафини кенгайтириш, терма жамоалар учун янги иқтидорларни кашф этиш вазифаси устуварлик касб этган. Aslida iste'dodsiz bolaning o'zi yo'q, ammo har bir bolaning u yoki bu yo'nalishga bo'lgan qobiliyati mana shunday bellashuvlarda mutaxassislar nazariga tushadi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, charm top musobaqasi 4 bosqichda o'tkazildi. Unda yurtimizdagi 5416 ta mahalladan 158322 nafar 15-16 yoshli o'smirlar faol ishtirok etishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va barcha viloyatlardagi bellashuvlarda saralangan 14 ta jamoa o'zaro hisob-kitob qildi. Shu yoshlarimiz o'zini ko'rsatishdi. Mana shu musobaqada do'stlar orttirdi. Mana ham sog'lom yuzlardan tabassum mana. 3-chi o'rin uchun bahsda Qashqadaryo viloyatining Afxonbob hamda Farg'ona viloyatining Yozyovon jamoalari o'zaro kuch sinashdi. O'yinning asosiy vaqtida kuchlar 1-1 hisobida teng keldi. Penaltilar seriyasida esa 5-4 hisobida Farg'ona viloyati yoshlari g'olib chiqishdi. Yaxshi o'yinlar bo'ldi. O'zimizga endi tajriba orttirib finalni maqsad qilib, birinchi o'rinni maqsad qilib kelgandik, ozgina yetmay qoldi. Lekin yaxshi o'rin olib ketyapmiz haqiqatda. Hamma o'yinlar zo'r, sudyalar zo'r, maydonlar zo'r. Orzuda endi Toshkentga kelib futbol o'ynab ketish. Ash Farg'ona viloyatida ham chiqish oson bo'lmagan Toshkentgacha. Hamma viloyat to'plandi, asosiysi endi do'stlashib, do'stlar orttirdik bu musobaqada. Hal qiluvchi final bosqichi qatnashchilarini esa mahobatli milliy stadion qabul qildi. Final uchrashuviga to'xtaladigan bo'lsak, Andijon viloyatining Hamzobod, Jizzax viloyatining Olimlar jamoalari final bosqichida birinchi o'rin uchun shiddatli o'yinni namoyish etishdi. Mazkur turnir albatta yangi nomlarni kashf etdi. Muhimi, aholi ayniqsa yoshlar orasida sportni ommaviyligini oshirishga xizmat qiladi.